Bir yıldan 5 yıl geçe veririz. Yineli hujjatlar, pasport, prava inini. Bu hiç kanaka iş hakkı, başka narsa kerekmez. Başka joyda işlash nimasi? Yok, hiç narsa kerekmez. Pasport, prava inini 3,5 ming oldindan to'lov ekan, 3,5 ming oldindan to'lov olasiz, to'laysiz. So'ragan mashinalardan ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Videomizni yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Jaydaricha video chiqaramiz bugun. Kelishuv asosida keladi. Yoqtirgan mashinasini kelishamiz. Albatta savdo asosida. 1800 oldindan to'lov berilar ekan. 2010-yildagi Matiz avtomashinamiz bo'lsa, uni berib turib boshqa Cobalt olish imkoniyati bor. Ha, eski mashinasini olib kelib tashlab bizga yangini variantga olib keta oladi. O'zaro variantga necha oygacha beradi? Eng kami 13 oyga beradi. Bu rasmiylashtiriladi. O'zini olib rasmiylashtiriladi. 500 ming so'm xarajat bo'ladi xolos. Ikki pasportdan nomerligi to'lov bo'ladi davlat bojiga. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Andijon Mogo filialiga yetib keldim. Xudo xolasa video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sochni moshni udar videolar chiqarishga harakat qilamiz. Batafsil ko'ringlar do'stlar. Video boshladik. Kutgan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomashinasi ko'ringlarchi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 90 ming yurgan ekan ko'ringlarchi. Bir boshdan ko'rishni boshladik. Ikkinchi paysdan oyna ko'targichlari, mana oldi orqasini ko'ramiz, bir boshdan ko'rib boraveramiz. Holati juda ham yaxshi holatda. Xo'p, 90 ming yurgan ekan. Kraskasi bu yerda bor deyishdi, kraskasini bu yerda bor deyishdi, ichiga o'tmagan deyishdi. Xo'p, mana ichidan ko'rinishlari 90-talik temir meta o'rnatilgan. Mana zapaskas holati yaxshi holatda. Xo'p. Yurgan tushgan. Mana bu tomondan ko'rinishlari, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p. Mana endi oldini ko'rsak, 1.5 avion motor, 3-3 pakalina reduktorimiz, gidravlika, standart tormoz. Holati juda ham yaxshi holatda. Oldindan 3,5 ming beriladi. Yo'lda qilib kelishtiriladi. Hozir ichkariga kiramiz. Batafsil ma'lumotlarni bilishga harakat qilamiz. Navbatdagi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. 225 ming yurgan ekan. Mana juda ham yaxshi balonlari, o'rta miyoni. Xo'p, bekir ekan bu. Xo'p, holati juda ham yaxshi. Avtomat korobka. Bu tomondan ko'rinishlar toza deyishdi, kraskalari toza, holati yaxshi, bexijolat tekshirib olish uradi deyishdi. Xo'p, akalarimiz. Jinde shabada bo'lyapti. Mana do'stlar. Holati juda yaxshi. Endi Damas bor ekan, Damas avtomashinamiz. Xo'p, yillari qani yillari? 2019-ga 20 ekan. Yurgani hech qancha emas, 11 mingni yurgan ekan. Avtosalondan chiqqan, shekka kelgan deyishdi. Mana ichki holatlari, mana 11 ming yurgan, mana holati juda yaxshi, zapaskalari bor, holati salon holatlari, mana hop, kraskasi toza, petnor ixtopkasi yo'q deyildi, chizilgan qirilgan joyi yo'q, 65 talik temir meta o'rnatilgan, mana bezdvornik, holati yaxshi, firma nomida ekan, mana bu tomondan ko'rinishlari. Endi bu Damas avtomashinamiz bor ekan. Bu Damas avtomashinamiz, hozir ko'ramiz. Yili 2012 deyishdi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, mana bu tomondan ko'rinishlari, mana yurgan kilometrlari, mana do'stlar, yurgan kilometrlari mana. Hop, ichki holatlari yaxshi, juda yaxshi. Hop. Mana 65 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, bezdvornik, bu ham prostoy ekan, bezdvornik. Kraskalari toza. Deyishdi, shilingan qirilgan joyi yo'q, просто ашвижит qilingan, jinni atbatida shilingan qirilgan joylari bor deyishdi. Atak qilinmagan, o'zi qilinmagan ekan. Buni to'lovlarini hozir egalaridan so'raymiz. Hop. Adashmasam bunga 1,5 mingga bitadi deyishdi. Adashmasam 1,5 ming puli bor odamga kelishamiz deyishdi. Yana bir qator o'zlarini telefon qilib bilishlaring mumkin. Variant ham imkoniyati bor deyishdi. Hozir keyingi Damas avtomashinamizni ko'ramiz. Damas avtomashinamiz, xo'p. Bunga 3200 berilar ekan oldindan to'lovi.
Spark avtomashinamiz yangi avtosalondan chiqqan 2020 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani juda ham oz, holati juda yaxshi holatda, balonlari yangi, o'zi 2020 salonni hidi ham ketmagan. Mana oyna ko'targichlari, mana ichki holatlari Yevroga o'xshatgan. Bu Yevro pozitsiya, adashmasam, tablolari boshqacha. Oldi orqasini ko'ramiz. Hozir mana bu tomondan ko'rinishlari, anosa eshigini yopib qo'ysak 400 mingmi yurgan deshti, Toshkentdan kelgan. Ya'ni avtosalondan kelgan, Toshkentdan kelib, shekka kelgan ekan. Xo'p, mana tay qismlari, zapaskalari umuman tushmagan, zavodskoy holatda, hamma yo'q joy-joyida. Hop. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Bunga adashmasam 24 million puli bor odamga beriladi deyishdi. Xo'p, ABS tormoz, kondisioner, 1.5 avion motor, energiya akkumulyator, holati juda ham yaxshi holatda, kraskasi toza. Mana ma'lumotlari, do'stlar, 24 million mi beriladi deyishdi. Adashmasam shunaqa. Endi Nexus 3 avtomashinamiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan, 78 ming yurgan ekan, bu ham toza deyishdi. Ko'rinishi bir boshdan. Mana 1.5 avion, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, kondisioner, Derco akkumulyator, ABS tormoz, gidravlika bor. Holati juda yaxshi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p. 2-chi pozitsiya, mana do'stlar, 2-chi pozitsiya. Mana bu nimalari, ichki holatlari ko'rsatadi. Salafalar taqib chiroyli qilib beshgan. Mana oldi orqasini, orqasini ko'rsak, oldini ko'rdik. Hop, mana bundan yoppa ko'rinishlari. Holati yaxshi. Mana 90 talik temir metal o'rnatilgan, zapaska damkiratkichi joyida, zapaskasi 1-2 marta tushgan xolos, sizga o'chgan xolos. Bu tomondan ko'rinishlari, Nexus 3 so'ragan obunachilarimiz uchun, mana Nexus 3 va Cobalt so'raganlar uchun, mana Cobalt avtomashinasi, bir boshdan ko'ramiz buni ham. Balonlari yaxshi holatda. Xo'p. Mana buni yili 2014 yilda ishlab chiqarilgan, 45 ming 85 ming yurgan ekan, 85 ming kilometr yurgan, bejgar putlari bor holati. Xo'p, 2-chi pozitsiya, 1-chi pozitsiya ekan, простой 1-chi pozitsiya ekan. Uzr. Mana poliglar tashlangan, holati juda ham yaxshi. Xo'p. Mana orqalarini ko'rsak, endi bir boshdan. Mana benzinda yurgan ekan shekilli. Mana do'stlar, benzinda yurgan. Zapaskalari chiziq o'chmagan ekan buniki. Yaxshi holatda. Zapaska damkiratkichi bor. Hamma joy-joyida. Buni petnosi, oldida petnosi bor deshti. Xo'p. Shu yerda chindi, yo'q, narigisida ekan. Bu toza ekan. Narigisida petnosi bor ekan. Xo'p. Buni oldindan to'lovi 2800 berasizlar, oldindan to'lovi buni 2800, oldindan to'lovi, yana kami ham bo'lishi kerak. Batafsil hozir gaplashamiz. Bunga 3000 berilar ekan, oldindan to'lovi kami bo'lishi kerak. Bunisi 2015 yilda ishlab chiqarilgan, 89 ming yurgan ekan, ko'ringlarchi. Balonlari yaxshi, 2015. Xo'p, mana oyna ko'targichlari, 2-chi pozitsiya. Mana holati juda ham yaxshi. Mana yoppa ko'rinishlari, mayli, avto sistemalarini, mana ichki holatlari do'stlar, yaxshi. Xo'p, oldi orqasini hozir ko'ramiz. Kaliti o'zida ekanmi? Hozir kaliti yo'q ekan, o'zida bas ekan. Orqasini bekiq ekan, kaliti ichkarida. Kaliti ichkarida. Xo'p. Mana 1.5 avion, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, kondisioner bor. Holati juda ham yaxshi. Standart tormoz. Bundan oldin 3.5 ming oldindan to'lovi ekan. 3.5 ming oldindan to'lov to'laysizlar. Mana do'stlar, gidetta 8.5 ming kami bor deyapti. Naqd pulga 8.5 ming, 8 ming. Xo'p, 7.5 ming, 7800 ekan, uzr, 7800 ekan bunisi. Bunisi, hop, to'g'risi tushunmadim. Bunisi 7800 so'm, 7800 dollar bo'lsa, bunisi 1800 oldindan to'lov berilar ekan. Adashmasam shunaqa 1800 oldindan to'lovi bor buni.
narigisini ko'rsak endi. Xo'p. Buni oldindan 8,5 ming bu ham ekan. 8,5 ming oldindan 3,5 ming 3,5 ming kam 3,5 ming oldindan to'lovi 8,5 ming kami bor ekan. Buni ma'lumoti yo'q. Buni ma'lumoti yo'qligi uchun batafsil javob bera olmaymiz. Bilasizlar, hozir ichkariga kiramiz, akalarimizdan ma'lumotini bilamiz. Xudo xolasa juda chiroyli qilib berishadi. Keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamasdan omonmisiz aka? Shukr aka, charchamasdan. Shu variant yo'llarini bilmoqchi bo'lib kelgan edik aka, variant kredit yo'llarini. Ukam tushuntirib beray. Bizda oldindan 30% to'lov, yiliga 32% ikkilamchi bozordan olib bersak. Ikkilamchi bu nima? Bozordan yaqtirgan, tanlagan mashinasini olib beramiz. Kelishuv asosida keladi, mashinani narxlaymiz. 30% ni to'laydi, 70% ni shu Mogu kompaniya. To'lab beradi. Bizniki SP Latviya bilan leasing asosida ishlaymiz. 1 yildan 5 yilgacha beramiz. Yillik foizimiz 32. Agar mashinani avtosalondan olmoqchi bo'lsa, davlatda o'zini belgilab bergan davlat narxida beramiz mashinani, lekin yillik foizimiz 28 bo'ladi. Yana bir kerakli hujjatlar, pasport, prava inini. Bu hech qanaqa ish haqqi, boshqa narsa kerak emas. Boshqa joyda ishlash nimasi? Yo'q, hech narsa kerak emas. Pasport, prava inini. Hamma narsamiz kelishuv asosida, через нотариус, через bank bo'ladi. Oylik to'lovlarni bankka qilib beradi oyma-oy. Ya'ni foiz to'lovni ham bankka qiladi. Hozir bu tashqarida ko'rgan senalarimizdan yana ham tushirish imkoniyati bormi? Uni kelishuv asosida keladi. Yoqtirgan mashinasini kelishamiz, albatta savdo asosida. Savdo qilinadi, baraka qilinadi. Undan keyin qolgan ishni bank o'zi qiladi. 2010 yildagi Matiz avtomashinamiz bo'lsa, uni berib turib boshqa Cobalt olish imkoniyati bormi? Ha, yangi hozir ishlab chiqyapti, xudo xolasa, buni ham ruxsatini olish harakatidamiz. Eski mashinasini olib kelib tashab bizga yangini variantga olib keta olaydi. Imkoniyati bor. Bor, xudo xolasa. O'zaro variantga necha oygacha beramiz? Eng kami 13 oyga beramiz. 13 oygacha? Eng kami 13 oy. Variant. Agar kredit bankka ham kelishni imkoniyati bor. Bor. 2 yilga bank. Bank. 5 yilgacha. Ha, 1 yildan 5 yilgacha. 5 yilgacha bera olamiz. Ana bo'lmasa zo'r shans bo'ldi-ku. Doholasa. Bu yerda davlat raqami o'zgaradi. Firma nomer bo'ladi. Firma nomer bo'ladi degani bu mashinani firmani balansida turadi. Lekin mashinani olgan odam notarius orqali o'tkazib beramiz-da buni. Notarialni bo'ladi hamma narsamiz. Mashinani egasiz firma sota olmaydi, firmasiz u mashinani sota olmaydi. Ya'ni taqiq. Taqiq qo'yilmaydi mashinaga. Xohlagan payt mashinaga ega bo'lib, agregatini uzib olish mumkin. Davlat tomonidan taqiq qo'yilmaydi mashinaga. Mashinalar erkin holatda bo'ladi. Xohlagan paytda kelib, rachot qilib bo'lgandan keyin o'z nomiga rasmiylashtirib oladi. O'z nomiga rasmiylashtirib olayotganda 5 ming so'm xarajat bo'ladi xolos. Bank pasport bilan nomerligiga to'lov qiladi davlat bojiga xolos. E, yana bir narsa, 30% pulimiz bo'lsa, ungacha kelishamizmi? Ha, kelishamiz albatta. 30% variant yo'q, bankka ham kelishning imkoniyati bor. Kelisha olamiz. Imkoniyati qay darajada? Oldindan qancha ko'p pul bersa, shuncha qarzi kamroq bo'ladi. Misol 4 milliondan chiqadimi bosh to'lovlari? Endi mashinani o'ziga qarab. Mashina 1 milliondan boshlanadigan mashinalar ham bor, kerak bo'lsa. Oylik to'lovlari 1 million, 200 ming, 1 million, 1 300 ming sharoitidan kelib chiqib, cho'ntagi ko'targan mablag'ni qilib beramiz. Xudo xolasa. Keyin bizning kompaniya 16 davlatda bor. 16 davlatda. Pul to'lovlari bankka xohlagan usulda, plastik, payme yoki pul o'tkazish yo'llari bilan ham qilsa bo'ladi. Bitcoin ya'ni. Ya'ni Rossiyada turib, shotlangda o'tkazsa bo'ladi. Bo'ladi. Imkoniyati bor. Chetda yurgan do'stlarimizning imkoniyati bor. Hamma sharoit. O'zlari chetda bo'ladi. Bu yerga o'ziga yaqin odam, ota-onasi, ukasi, akasi kelsa, kredit nomiga rasmiylashtiradi. Mashinalar bizda firma nomer bo'ladi. Firma nomer bo'lgani qulaylik talablari ham bor. 3 yilga 100% sug'urta qilib beramiz. Hamma xarajatlar kompaniyani o'zi qiladi yonidan. Baholangan summani 10% xarajatlarga qarziga qo'shib yozilinadi. Aytaylik, mashina 7000 dollar bo'lsa, 700 dollar xarajat yoziladi. Yoki 60 million bo'lsa, 6 million so'm xarajatiga qo'shib yoziladi qarziga. Uni mijozdan olmaymiz biz.
qarziga qo'shib yoziladi xolos. Shu qarzga chiqqan nisbatan shunga 32% uriladi. Bergan mashina puli xonadan mashinam ayriladi. Qolgan puliga to'laydi. Aytaylik 100 million bo'lsa, 30 million bersa 70 millionga nisbatan foiz chiqarib beramiz. Firma nomeri bo'ladi lekin. Firma nomeri 4 ta odamga doir davrimiz beramiz. 4 ta odamgacha. Har bitta odam kelib mashina nomiga rasmiylashtirilgan odam bo'lsa, masalan, keldi, oldi mashinani yoki ukasi yoki akasi mashinani minmoqchi, keladi-da bizga. Nomiga kredit olingan odam kelib, ariza yozib beradi. Mashin qarzligim yo'q, shu odam menga minorsin degan arizaga qo'l qo'yib beradi. Keyingi odamga biz ishonchnoma bera olamiz yana. Imkoniyat uni xohishi bilan. Uni xohishi bilan. Qarzdor bo'lgan odamni xohishi bilan qilib beramiz. O'zimizdan o'zimiz yozib bera olamiz. Ya'ni shartnoma asosida ham. Shartnoma asosida ham narsa. Firma nomeri bo'ladi, firmani kredit to'lab olgandan keyin avtomatik GAEga borib 500 million xarajatni o'zining nomiga o'tkazadi. Undan keyin rachot qilib olgandan keyin yana notariusga borib 2 million, yana GAEga borib 3 million, 2 million to'lamaydi. Qilmaydi. Chunki biz uni boshida olyapmiz o'zi. Qarzga qo'shib yozib